Qoraqalpog'istonning Kegeyli tumanida yo'l-transport hodisasi sodir bo'ldi. Afsus, mazkur hodisa oqibatida 2 kishi bevaqt hayotdan ko'z yumdi. Muxbirimiz xabar qiladi. Kegeyli tumanida Nukus shahriga qaray harakatlanayotgan Isuzu avtobusi bosh yo'ldan kelayotgan vaqtida unga Chimboy tumanidan aylanma yo'l orqali harakatlanayotgan GAZ 53-12 rusumli yuk tashish transporti kelib urilgan. Bu sog'lov bu yo'l-transport hodisasi natijasida bir adam voqea yerida qaytib bo'lgan. Екі адам райылғы емеуқынаға жатқылыған. Салға вакиллер тамуына еллерінің ақпалы қамда автомобиллерінің техник қолатлары орғанылды. Исузи маркал автомашина саз қолатты екерліге анықланып, ГАЗ 53-12 автомашина қайта жиһазданғаны мавсуми техник көріктен өтмегерліге анықланды. Hozirda mazkur avtoavariyaning kelib chiqish sabablari o'rganilmoqda, lekin afsus, avtobusning 2-chi yo'lovchisi ham tuman shifoxonasida hayotdan ko'z yumgan va avtobus boshqaruvchisi ham og'ir tan jarohatlarini olgan. Amina Qurboniyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlari.